Garajimizga, xullas, mana buni egzaga kelib qoldi. Nima deysizlar? Dizaynlari o'zgacha. Tak. Chemodanlar. Menda ham bor bu narsalarim, menniki yechib tashlaganman. Xullas, muammosiga o'tamiz. Цепь da muammo bo'lyapti, цепь osilgan. Ko'rasizlar, osilyapti. Muammosini to'g'rilaymiz, baxtli qilib jo'natib yuboramiz bu rayderga ham. Menga mana shu rul yoqmagani uchun almashtirib tashladim-da. Burayotganinglarda tirsaginglar tegib qoladimi, xullas, allam-balo muammolar chiqaveradi. Umuman fasadida menga вообще yoqmagan bu narsa. O'shanga men bunga nima deysizlar? Dumini kesmoqchiman.